Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana akalar, Qozog'istondan kelgan partiyamizdan qo'chqorlarimiz akalar, 2 tish, 4 tishli. Bular 45 kunda yetiladi, xudo xolasa. Mana akalar. Olasanglar zotga, olasanglar naslga, olasanglar go'shtga boqib 45 kunda yetiladigan qo'chqorlarimiz kelgan Qozog'istondan akalar. Mana. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilasizlar akalar. Bo'ylari 90 plus hammasidan aka. Vay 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 vay, mashalloh. Yaxshi qo'chqor boqaman. Uzoq ko'paytiraman degan akalarimizga tashlab qo'yaverasizlar akalar. Hammasi bir joyga bo'lsa akalar 8,5 deyishyapti. Tanlab olishga 9 milliondan deyishyapti akalar. Sizlarni kutib qolamiz akalar, chorvachi bolani fermasida. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kuninglar yaxshi o'tsin.